polegała na strategii. Finał już będzie po cztery ringie, tak lepiej będę. Toszkiem Shahrovagir. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, boks muxlislari. O'zbekiston milliy teletelekompaniyasi sport telekanali sizlarning e'tiboringizga boks bo'yicha O'zbekiston chempionati bahslaridan reportajlarni davom ettiradi. Orziqib kutilgan, bokschilar uchun mashaqqatli o'tilgan va nihoyat oxirgi qadamni tashlash kerak bo'lgan pallaga ham yetib keldik. Ya'ni do'stlar, endi sizlar bilan birgalikda final janglarni tomosha qilishimiz mumkin. O'zi bu turnirda, bu musobaqada har bir jang final barobarida bo'lib o'tdi. O'sha kerak bo'lsa chorak final, hatto undan avvalroq saralash bosqichida ham bu yerdagi nomlar, umuman turnirning o'zi tashkil qilish jarayoni eng yuqori saviyada boshlandi. Dastlabki final ishtirokchilari shundoqqina faqat eshiting bu nomlarni. Ikki xil ta'riflab o'taman, ortiqcha ma'lumotlarni berib o'tirmayman. Rio Olimpiadasining eng yaxshi bokschisi Ella Barker kubogi sohibi va uning raqibi aytib o'tmadi va Ella Barker deganini aytadi o'zi va uning raqibi ko'k burchakda o'tgan yili Termizda bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatining eng yaxshi bokschisi chiqib kelmoqda. Yana boshqatdan qizil burchakda Hasanboy Do'smatov, do'stlar, ko'k burchakda esa Xudoy Nazar Fayzov. 52 kg vazn toifasi hal qiluvchi bellashuv. Abduqahhor Mirzaakbarov xalqaro toifadagi AIBA referisi jangni boshqarib boradi. Birinchi bo'lib Hasanboy Do'smatovga hozir kuzatuvdan o'tkazdi. Albatta himoya vositalari o'z joyidami yo'qmi, shu kabi jarayon kuzatiladi va endi ko'k burchakdagi bokschiga ham bir nazar tashlanish kerak. Xudoy Nazar Fayzov yosh xarakter egasi, o'ziga xos xarakter egasi va bu bokschi ham endi bilmadim hozir bu jangga, bu jarayonga, ammo bu bahsga qadar har bir nomdor bokschilarni ham nomdor bokschilarga qarshi kechgan jangda ham ishonch bilan cho'chimasdan haqiqatdan ham bejizga o'tgan. O'zi yosh hali, anchagina yosh. Demak birinchi raund boshlandi, shoshmasdan boshlayapti Hasanboy Do'smatov. Albatta tushunarli holat, bu yerda imkon qadar raqibini o'ziga yaqinlashtirmaslikka harakat qiladi. Dastlabki hujum Do'smatov, chap qo'l tezkor zarbalari biroz mana shu xavotir bor, baribir qarshida kim turganligini bilib turibdi Fayzov, lekin har ikkalasi oldi qo'ldi kuchli zarba yo'llashi mumkin. Mana shu yon taraflama zarba, ikkita zarba yana Do'smatovda aniq bordi mo'ljalga. Tana qismiga endi o'tkaza oldi zarbasini Do'smatov. Chap qo'l to'rdan yo'llangan ikkita zarba aniq manzilini topmoqda. Xotirjam, qarang qanchalik Hasanboy Do'smatov oyoq harakatiga e'tibor qarating. Bu bokschimizni bu san'at darajasiga yetkaza olgan sportchilarimizdan biri Amirkot Fayzov. To'rdan yo'llangan zarba biroz shu zarbalarga ishonch kirdi-yu, lekin Do'smatov darhol jazolanmoqda. Chap yon, o'ng yon tarafdan zarbalar bilan orqa qo'lda hujumni boshlagan edi. Yana kutyapti Do'smatov. Masofani saqlagan holda ortiqcha harakati yo'q. Yana yaqinlashtirdi, endi bu safar havoda qolib ketdi har ikkisining zarbasi. Tayyorlanmoqda Fayzov zarba yo'llash uchun, mana bunday kombinatsiyalarni amalga oshirmoqda, lekin bir joyda qolib ketishni Do'smatov mana shunday jazolaydi. Ring burchagiga taqalib qoldi, bir nechta zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Ochiq jang, qarang, qarama qarshi zarbalar. Fayzov kursdan zarbasi o'tganidan, lekin o'zi ham o'tkazib yubordi. Ruhiy zarba kimga esa Do'smatovga bermoqchi. Qoyil qolishimiz kerak bu yosh bokschimizga ham. Va mana hozir zarbasini o'tkaza olmoqda Fayzov.
Hasanboy Do'smatov esa masofani qisqartirishga e'tibor qarating. Fayzov qandaydir reaksiya amalga oshirishga ham ulgurmadi, sezmay qoldi, ko'rmay qoldi. Yana biroz tin olishdi. Nafasini rostlab olishadi. Kutyapti. Qarang, Do'smatov kutyapti. Fayzov o'zi yaqinlashgandan so'ng o'z hujumini boshlayapti. Do'smatov mana bunday zarba bilan Fayzov darhol javob qaytarmoqchi bo'ldi. Qo'l ketyapti o'sha bir nuqtada va bundan Do'smatov foydalanmoqda. O'ng qo'l endi Fayzovning zarbasi. Birinchi raundda qanday tezkorlik bilan yakuniga yetmoqda. Oh, hujum Fayzov. Ikkilik zarbasi oxirida kombinatsiya bilan yakunladi, lekin ochig'i birinchi raund Hasanboy Do'smatov yuqori saviyada o'tkazdi. Ammo oldinda hali yana ikkita raund bor. Hasanboy Do'smatov o'zi asli Andijondan, buni yaxshi bilamiz. Ammo hozirgi payt bevosita paytda Toshkent shahri Dinamo jamoasida Dinamo jamoasi nomidan chiqadi Toshkent shahridan. Ajoyib bokschi. Qayerda bu? Ta'riflab o'tirishning hojati yo'q. Hasanboy Do'smatov bo'ldi, nomini aytsak yetadi. Shoshmaslik kerakligini Abdug'afor Mirzakbarov ko'rsatmoqda. Men birinchidan Mirzakbarovga nisbatan oson, tartibli jang. Bu kishilar qaltis, keskin harakat qilishmayapti. Baribir tushunishadi, bu yerda yengil vazn, keskin oldinga borish ham mumkin, ammo bir-birlariga imkon qadar jarohat yetkazmaslik yaxshi. Ko'rdik shunday janglarni, endi juda berilib ketishdi shiddatga, kurashga va natijada o'sha yarim finallarda jarohat olindi. Bu o'z aksini finalda baribir ko'rsin. Iloji yo'q bo'lsa. Chap qo'l yon taraflama zarba Fayzov. Uning mana shunday xarakterga qo'yil qolish kerak. Do'smatovning chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbasi Fayzov javob qaytarishining ichida masofani yaqinlashtiryapti, lekin juda ko'p o'tkazib yubormoqda Do'smatovning chap qo'lini. Qiyinchilik, ring bo'ylab harakatlanmayapti, o'sha oldi qo'li ortiga ketmayapti Fayzov. Do'smatov esa o'zi uchun qulay tomonga borib, mana bunda Do'smatovning yana o'sha oyoq harakatlari, tana harakati. Qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Kombinatsiya. Fayzov darhol o'z joyiga qaytdi. Har yil bor kashfiyot bori. Chap qo'lda Fayzov va Hasanboy Do'smatovning jahli chiqdi. Oldinga tashlandi. Yaxshi tegiz oldi o'ng qo'lida Fayzov. Chap qo'lini bugun ishga solmayapti negadir Fayzov, yoki imkon bo'lmayapti. Mana chap qo'l yon taraflama zarbasi bor unda. Noy nazarga har yerdan ko'rsatmalar berilmoqda. Bu yerda Do'smatovga ham tana qismiga zarba. Fayzov ijrosida yana bir nechta kombinatsiya, lekin baribir ko'proq aniqroq Do'smatov hozircha. Mana bunday yo'q joyda, yana hozir chap qo'lda to'g'ridan yo'llangan zarba, ochiq qolyapti yo'nalishda, bir joyda turib qolyapti. Chapaqay bokschiga qarshi jang olib borish mumkin emas. Do'smatov zarba o'tkazish bilan keskin harakat qilmoqda, o'z tezligini ulamoqda. Chap qo'l yana to'g'ridan yo'llangan zarba boryapti aniq mo'ljalga. Endi
Do'smatov uchun aslida xavotirlanish o'rin yo'q, lekin Fayzov imkon darajasida tutib olishga harakat qilmoqda. Hozir ham chap bergan holda aynan o'zining oldi qo'lida zarba berdi. Biroq biz baribir o'sha Fayzovning oldi qo'lini ko'rmaymiz. Ikkinchi raund ham yakuniga yetdi do'stlar. Dinamo Sport Jamiyati 2007-yilda Mishakov bilan O'zbekiston Respublikasi chempionatini qozondi. Shu yil Derbi Shakhtar bilan India Open xalqaro turnirining g'olibi. Uning murabbiylari sportchilarga qarshi bu yerda Tayyip Gamboyev, bu yerda Farrux Qilichev ko'rsatmalar berishda davom etmoqda. Bu shogirdlariga. Va 3-chi raund. Boshlanish arafasida. Qasamboy Qasmat. Ringga chiqib kelishi, erkin harakat qila olishi, oyoq. Ajoyib albatta bu kishilarimizda mana. Diani Xaltasda chap qo'l. To'g'ridan yo'llangan zarba, yana masofa yaqinlashtirildi. Do'smatov tomonidan. Abelkot, Fayzov. Oyoq bog'ichlari yechilib ketibdi. Yaxshi bo'ldi. Cho'chib ketdik, yana jarohatmikan? Bo'lyapti bu turnirda jarohatlar. Ular kam emas. O'ylaymizki. Qadam pasayib ketadi, yana masofa yaqinlashtirgan holda endi Do'smatov menimcha bu yo'lga his qilgan holda harakat qilayapti. O'z darajasini ko'rsatadi, ammo Fayzov majbur qilishi mumkin hozir raqibini. Tezlikni oshirishga aslo cho'chiyotgani yo'q. Jang davom ettirish mumkin. Hozir zarba o'tkazib bo'lgandan so'ng Do'smatov darhol oldinga tashlandi. Yana biroz mana endi xotirjam harakat qilishni ma'qul topyapti. Ko'proq ring bo'ylab harakat. Qarang, chap berib zarba bermoqchi bo'ldi Fayzov, faqat bundan avvalgi raqiblardan farqliroq hozir ulgurmayapti biroz. Yana bir zarba. Hasanboy Do'smatov masofani qisqirgan. Oh, qanday o'ng qo'lni yon taraflama zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Xudoy nazar Fayzov. Aperkot, lekin darhol o'ng qo'l yon taraflama zarba o'tkazib yubormoqda. Yana aperkot bilan kutib oldi. O'ng qo'l to'ldan yo'llangan zarba. Endi Fayzovda ham tezkor zarba bor, tutib olishga harakat qilmoqda. Ammo ko'p holatlarda bu safar uddalay olmayapti. Ajoyib Do'smatov himoyasini ham ko'rsatyapti. Chap qo'l. Keskin zarba. Yana bir o'ng qo'l yon taraflama zarba. Tana qismiga zarba. Bezakka aylantirishda finalda. Bezakka haqiqatdan ham ortiqcha harakat yo'q. Qandaydir keskin jang bo'lmadi. Imkon qadar har ikkala bokschi o'z mahoratini namoyish etishga muvaffaq bo'lishdi.
خدای نظر فایزت نه اتکن اوش اوزبیکستان چیپیاند ترم شرکت بر اتکن اوزبیکستان چیپیاند اوزموز چون کشف کلگانه دیک بو یعنی آردن بر یه لوت بر قطار خان خارو تورنیر لرده خم اوش مو بوکش قطنش که موفق بوده و نتیجه ده تکیده بوچیم از کراکی فایزم انچه اوزش بار دوغره دوسماتف شپس از برینچه رقم حسن بای اوزنین درجه سنه کورسات ده بوچه ریو اولمپیاد چمپیونه خبر بله اگه من از جایی که می نداشتم بله است قایم. فینال چرا شود؟ هکم نمی یعنی در کنار بله. خسابای دوست ماتو گل افتاد. خسابای دوست ماتو نیم گل افتاد اطراف این تلویزیون. فایزف خالیوش. خالیوش فایزف خامس اولنده. خامس اولنده. لیگن خارکتر بار بوکسده سپورت جده مخم چیخات لردن بره و یمچه هیچ خواتر آلش گره ایماز قدری دوستر